Bo'yningga osganingdan keyin man qachon ishlat desam, o'sha payt ishlatishga majbur bo'lasan. Tushundingmi? Bo'ldi, gap gap aka. Ketdik. Ketdimi? Nima? Nima? Ishlat. Boshlandimi? Pochim bor, pochim bor. Xo'p, zakazni manga deysanda, otini aytmasdan turib surnay chalasan. Surnayda aytasan otini. Давай. Bo'laqa, bo'laqa, vaqt ketyapti. Yo'q, hop, baribir tanlashim kerak-ku. Menga bitta Cho'chib ketdim. Manga ham zakaz qilib. Sizga qaysidan? Ay, seni ayting. Bo'laqa, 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 bo'laqa. Ha. Bularga bitta Samoyga deb ayting, Samoyga deb. Manga oddiy kofe. Ice. Bitta. Bozorga yo'l oldik. Birinchi topish kerak uni hozir qayerda nima qilib yurganini, keyin yog'ini ko'ramiz. Nimadirlarni savdo qilib gaplashib turibdi. Hozir oldiga boramiz. 200 so'mga talashyapti. Assalomu alaykum. Qalaysan? Assalomu alaykum. Xo'p. Nima o'tding? Olma otdim. Maylimi, bitta olib olay, savdolashib olay. Birinchi bitta, keyin biz chiqib turamiz, keyin nima Shuncha qilsang. Odam bor, sharmanda qilmang. O'zi osib yurganim o'zi yetadi unaqa. Lavz bormi? Bo'ldi. Ortiqcha gap nima keragi bor? Qani? Xo'p. 1 2 3. Hamma qarayapti. Qarab turing. Yana bitta. Voy, yanami? Bitta bo'l, oxirisi. 23:11 biza Shohazizga telefon qilyapmiz. Alo. Shohaziz, Alo. qalaysan, yaxshimisan? Ha, rahmat. Anaqa shundan oynangdan qarab olgin, orqa oynangdan, faqat oldin emas, orqa tarafdan bitta qaragin. Ha, qaragin, qaragin, senga syurprizim bor. Ana qaradi. Qani, yaqinlashtiramiz. Iu! Qalaysan? Nimaga kelganimni bilyapsanmi? Ishlab keldingmi? O'yla faqat o'zingni. Qara, kamerani yoqasan, ha? O'zingni o'zing videoga olasan, вспышка ni yoq, kamerani yaxshilab artib, chiroyli video qilib ber menga bitta. Karneging oldingda bilaman, shundan og'zingga solasan, ne bitta pup pup qilib ber. Chiroyli ko'ryapsizlarmi? Mana shuni ishlatish uchun keldi qo'shinlarim oldida sharmanda qilib. Nima qilib ishlataymi? Haftalarning qursin. Una mattina mi sono alzato. Nima bo'lishini o'zinglar bilib turibsizlar. Bu oxirgisi. Shohaziz. Shohaziz. Qayerdasan? Bo'pti ukam, o'sha yerda bo'lsa ham bitta ishlat. Bo'la qol. Yana bitta.